Assalomu alaykum, qadrli Yolg'izbek va Yakzon muxlislari. Bu videoni qilishdan maqsadimiz sizlarning qiziqishlaringizni bilish bo'lib, sizlar qanaqa qiziqishlarga qiziqishingizni bilmoqchimiz. Ular haqida qanaqangi ma'lumotlar, qanaqangi qo'shiqlar qiziqtirishini so'rab, shu haqida videolar qilishga harakat qilaman. Bu arada muxlislarning talab va istaklariga qarab videolar chiqarishga harakat qilaman. Marhamat qilib kommentariyada hamma o'zingiz yoqtirgan va qiziqishingizda bo'lgan savol va istaklaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Kommentariyada esa men maxsus Telegram kanalimizni maxsus belgisini qoldirib o'taman. Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. Bu yerda siz Yolg'izbek va Yakzon guruhlarining hamma triklarini topishingiz mumkin. Bu yerda Telegram manzilim turibdi. Bemalol menga murojaat qilib savollaringizni Telegram orqali yozishingiz ham mumkin. Videomiz so'ngida albatta bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida videoga like bosib kanalimizga a'zo bo'ling. Sizlar uchun biz hamma videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Albatta sizlarning xohish istaklaringizga qarab. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yo'l qo'ymadi ortingdan izlab borishga, menda mador yo'q aldamchi ko'zlaring ko'rishga. Shu kungacha o'ylardim go'yoki sen farishta, endi bildim barini yolg'onlaring yig'ishdi. Mayli ketsin bizni endi ortiq istamay, yashaymiz biz ham uni ko'zlarini izlamay. Hali afsus qiladi vaqtlar o'tganda albat, yodiga solar bizni o'tmishdagi muhabbat. Arzimaysan go'zalim endi sevishga,